Qizlarga gap otish pardik. Chiroyli qizlarga tormoz bola yoqadi deydi. Tormoz bo'lsa ham gazni bosib kelaverdim. Yaxshi qiz soat so'raysam, soat ham yo'q ekan. Kechirasiz, ko'zimga nimadir kirib ketmadimi? Qarab oling. Ha, yo'qmi? Unda ne sizdan boshqasini ko'zim ko'rmayapti. Mani xohlagan bezovta qiladi. Kecha siz qayerdadir ko'rgandayman-da. Yaxshi qiz, bitta qarashdagi muhabbatga ishonasizmi? Yo, yana bitta qaraymi? Lokatsiyam buzilib qoldi. Yuragingiz lokatsiyasini berib oling. Qanday qilib? Qanday? Yaxshi qiz taqdir o'xshashligiga qarang. Man qora, siz oq. Чувствуй твоего тела, меня что-то предала. Элла. Ba'zida sevgi uchun kurash noto'g'ri deb o'ylayman, lekin sizni ko'rganimdan keyin jang qilishga ham tayyorman. Yaxshi qiz, yuragim bitta, lekin sizga bir xonasini ajrataman. Maniki ko'p xona. Hamma xonasi sizniki. Ey! Eshitinglar. Kafanimni cho'ntagi bo'lsa, suratingizni o'zim bilan olib ketardim. Yaxshi qiz chiroyli ekansiz, men ham chiroyliman. Ko'zimiz bir-biriga to'g'ri keladi. Gaplashaylik. E, qachon tentak? Agar sizni tabassumingiz bo'lmaganda, dunyoda Mona Liza asari eng chiroylisi bo'lardi. Farhod Shirin, Tohir Zuhra, kunu tun bizani sevgimiz oldi, hammasi bir pul. Yaxshi dam o'yla ola. Bugun kun tugadi.